Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Tustov kanalini kuzatib boryapsiz. Bugungi videomizda juda ko'pchiliklarning iltimos qilganiga binoan, pritseslini orqali ham o'tkizsa bo'ladigan zotdor mollarni sotilayotgan akamizni chiqaryapmiz. Videoda oxirgacha ko'radigan bo'lsangiz, videoda nomerlarini ham yozib qo'ygan bo'lamiz. Mollarimiz juda ham zo'r ekan, 20 litrdan boshlab 35 litrgacha sut berar ekan. Zotlarga keladigan bo'lsak, Simmental, Wet, Chorny Pastor, Galstein, Galstein Free mollarimiz bor ekan. Zoti kelishgan holatda qilib berar ekanlar. Manzilimiz Toshkentda ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 21 milliondan boshlab 31 millionni tepasigacha mollarimiz bor ekan. Endi sizni tanlashingizga bog'liq bo'ladi. Yoshiga qarab 1 qorin, 2 qorin bo'g'ozlari deydimi, 3 qorin. Bo'lmasam nomerlariga murojaat qilsalaring to'g'riroq ma'lumotni beradilar. Mollarga garantiyasi bor, hammasi bor. Keyin sizlarni qandaydir videolar qiziqtirayotgan bo'lsa, kommentariyga yozib qoldirsalaring, biz qo'limizdan kelgancha sizlar xizmatlaringda bo'lamiz. Ya'ni sizlar aytgan videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Bitta akamiz juda ham ko'p kommentariy yozdilar. Mol qo'ylar uchun granula ishlab chiqarishda ham bir video qiling dedilar. To'g'ri, hozir topolmayapmiz qatta borligini. Agarda siz o'sha granula ishlab chiqarib sotayotgan bo'lsangiz, bizni nomerimizga bog'laning. 91-678-2-43-43. Biz sizni bepulga reklama qilib beramiz. Ya'ni juda ko'pchilik akalarimiz so'rayapti, oqtarishyapti. Siz ham ishingiz yurishsin, qolganlarga ham bir foydamiz tegsin. Bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini boshdan unutmang. Like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Sizlar ko'p kutmay qolinglar, biz o'z videolarimizni Yeah.